Assalomu alaykum. Ahli Xo'rozvoz, ishqibozlar, parvozlar. Hammalarga sog'lik, salomatlik tilaymiz. Yangi yillarni ham kutib oldik. Xudo xolasa bugun mana bitta kechqurunga bitta kichkinagina video chiqarib qo'yaman. Ertaga inshaalloh daladan xos tovuqlar keldi. Ertaga bir obzor qilib tashlayman sizlarga. Ertaga obzor qilib tashlayman. Ana ular keldi. Yaponlar keldi. Qora Yaponlardan keldi. Xudo xolasa ertaga bir video qilib tashlayman. Hozir mayli. Kichkinagina o'zi ham video olib qo'yaylik. Qora yaxshi tovuqlardan kelgan. Qora yaxshi tovuqlardan keldi, xudo xolasa. Mana tovuq. Armaturani liniyasidan bu. Nobodoga armatura bundan 3 ta. Bundan 3 ta. Birinchisi bu. İkincisi manba. Armaturani liniyasidan. Ana xo'roz. Bu ham yapon. Bular ham yapon. Nobodoga sotiladi. Narxi $200 dan. So'mda 2,5 million so'm bo'ladi. Uchinchisi mana manba. Uchinchisi manba. Xudo xolasa dushanbaga yana keladi. Dushanbaga keladi. Hozir sherigim kelib ketdi-da, Dilshod suvchi kelib ketdi Nobodoga. Xudo xolasa yana bitta obzor qilamiz, xudo xolasa. Kimga kerak bo'lsa telefon nomerlarini yozib qoldiramiz. Aloqaga chiqsanglar gaplashib olamiz, aka-ukalar. Kunlar sovuq, mana salafanlar bilan o'rab tashaganmiz inxonani. Chiroyli qilib. Tovuqlar bor. Nobodo kimga kerak bo'lsa aloqaga chiqaveringlar. Xo'rozlar ham bor. Mantachi, mana bu armaturani sherigi bor. O'shani bolasi bu. Yapon bu ham. Keyin men buni baraka qilib qo'ydi, xudo xolasa Alloh nasib qilsa. Vyetnamga karayiz. Mana. Vyetnamga karaya bu. Buni baraka qilib qo'ydi, inshaalloh ertaga ketish kerak bu Surxondaryoga. Xudo xolasa. Bugun kichkinagina rolik tayyorlayapman. Unaqa katta rolik qilmayman endi. Hammasi kelaversin, keyin bitta katta video qilib, obzor qilib, xudo xolasa ko'rsatib o'tamiz, aka-ukalar. Sog'likda, salomatlikda ko'rishguncha.